Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Jalil Do'stonbek. Va do'stlar, bugungi videomda men sizlarga qo'shiqlarni minus qilish ko'rsataman, ya'ni qo'shiqlardan musiqasini ajratib olish, ya'ni ovozidan musiqani ajratib olish ko'rsatib bermoqchiman. Но такого я, конечно, не ожидал. Va videoni boshida sizlarga aytmoqchimanki, balkim ko'pchilik bilishi mumkin, kompyuterda yoki telefonda ham 100%lik minus qilib bo'lmaydi, ya'ni bu minusni faqat studiyalarda qilinadi. Studiyada qilish iloji bor, kompyuterda esa qilish iloji bor, lekin 100%ni kachisini muzika chiqmaydi. Qanchadir miqdorda qo'shiqchining ovozini yo'q qilishi mumkin, lekin unaqangi studiyanikidek kachisini bo'lmaydi. Shuning uchun videoni boshlab aytmoqchimanki, bu taraflama kachisini bo'lmaydi. Demak, boshladik. Buning uchun bizga programma kerak bo'ladi. Programma nomi Adobe deb nomlanadi. Bu programmani men Telegram gruppamga tashlab qo'yishim mumkin yoki adres orqali kim xohlagan joyidan bemalol kirib sizga chat qilishim mumkin. O'z tarafga qilasizlar, o'z tarafga qilganlaringizdan so'ng yana bir fayl bor. U fayl ham bu programmaga bog'langan. Ikkalasi bir-biriga bog'lanib ishlaydi. Ko'rsataman hozir. Tak, bu mana bu fayl. Hozir mana chiqarib ko'rsataman mana. Mana bu Lamy deb nomlanadi programma. Bu programma ham bu Adobe sketchat qilganingizdan so'ng, o'z tarafga qilganingizdan so'ng, izidan buni ham o'z tarafga qilish kerak. Agar o'z tarafga qilmasangiz, bu programma ishlamaydi. Demak, ikkalasini ham o'z tarafga qo'ya oldik deb o'ylaymiz. Endi men programmaga kirib, sizlarga qanaqa ishlashini ko'rsatib beraman. Demak, kiramiz. Kirganimizdan so'ng, programmani ochganimizdan so'ng, programmamiz mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Prosta ok. Mana bunaqa katta oynada. Endi biz bu yerga o'zimiz minus qilmoqchi bo'lgan qo'shiqchini musiqasini olib kirib qo'yishimiz kerak. Men hozir любой qo'shiqchini musiqasini qo'ya olmayman, sabab bu uchun menga YouTube'ga afterski kira olishi mumkin, ya'ni zapret qo'yiladi videoimga. Shuning uchun men bez afterski musiqa topdim, o'shani qo'yamiz, ya'ni Radio Sigma 1ning Dubai degan qo'shig'i. Buning uchun Underclass kiramiz, Underclassni sketchat qo'yish juda ham tez. Underclassni kiramiz va musiqaga kiramiz. Mana bu yerga yozamiz. Dubai 21. Radio 21 Dubai. Skachat qilib olamiz. Skachat qilib olindi. Saytni yopishimiz mumkin. Va biz videoni musiqani qo'yamiz. Tashlaymiz. Mana zagorska qilinyapti. Zagorska qilganimizda mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. Endi biz buni polnisda shunaqa funksiya borki, bu programmada polnisda minus qilish mumkin, ya'ni qo'shiqni uzunligi hammasini yoki karotki biron joyini o'zingiz xohlagan joyini mitga qilib, o'sha joyda o'zigina ovozini yo'q qilishingiz mumkin. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman qanaqa mitga qilishni. Masalan, musiqani qo'yamiz. Ko'rsataman. Ko'rib turganlaringizdek, hozir qo'shiq musiqadan so'ng ovoz deyil, ya'ni qo'shiq aytish boshlandi. O'sha joydan qo'shiq qayerdan aytishni boshlasa, shu joydan belgilaymiz. Bosamiz play. Mana mana shu yerdan biz belgilab boshlaymiz. Ya'ni mana ko'rib turibsizlar, belli svitda ketyapti, oq svitda. Bu degani belgilash. Masalan, mana shuncha joyini minus qilib qo'yishingiz mumkin yoki polnisdan yarmigacha yoki takansa qilishingiz mumkin. Biz takansa belgilaymiz va mana bu yerda effekt degan joy bor, mana bu yerda nastroyka tipida effekt ko'rib turganingizdek, effektga bosamiz. Va effekt bosganimizdan keyin mana bu yerda strelka bor, eng pastida strelkani bosib, yana ham eng oxiridagi nastroykaga tushamiz. Eng oxiridagi nastroykaga tushganimizdan so'ng vokal remover bor. Bu yerda ikki xil nastroyka bor. Vokal reduction, vokal remover. Siz qo'shig'ingizga qarab o'zingiz xohlagan nastroykani tanlashingiz mumkin. Men hozir sizlarga bittasini misol qilib ko'rsataman. Hamma qo'shiqda har xil nastroyka kerak. Kiramiz. Mana bu yerga kirganimizdan so'ng bu yerdagi nastroykasi tegish shart emas. Mana bu yerda 6000 bor. Tepada ham 6000 turibdi. Qaysidir qo'shiqlarga tepasiga 4000, pastiga 6000. Yana qaysidir qo'shiqlarga esa pastida 4000, tepasida 6000 qilib yozish kerak. Ya'ni qo'shiqni aytilishiga qarab, uni toniga qarab siz yoki tepani yoki pastni ko'paytirib yoki kamaytirishingiz kerak. Shuning uchun men hozir prosta ikkalasini ham 6000 qilib qo'yganman, chunki nastroyka shunga to'g'ri keldi. Men prosta okni bosaman. Okni bosaman, mana ko'rdingiz, всё уже qo'shig'imiz minus bo'ldi. Boya aytayotgan qo'shiqni endi shu joydan qo'yamiz, ya'ni
Ha, ko'rib turganlaringizdek, muzika ketyapti. Qo'shiqchining, ya'ni Raz 21 ning ovozi yo'qoldi. Mana shunaqa usulda qo'shiqlarimizni biz minus qilib olishimiz mumkin. Любой qo'shiqni, lekin yana bir bor qaytaraman. 100% ni качественный muzikani biz minus qila olmaymiz kompyuter orqali. Faqatgina qanchadir miqdorda ovozni yo'qotishimiz mumkin. O'ylaymanki, video ham hammaga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Ha, ya ne ponyo? Agar tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringizlar yoki boshqa bir savollaringiz bo'lsa, ham yozib qoldirishingiz mumkin. Hammasiga javob berishga harakat qilaman. Sizlar bilan jiyan do'stim Ikbo'ldi. Hammaga xayr.